E'tibor berishlaringiz mumkin, akalar, motobloklar ichida eng katta baquvvatidan olaman degan akalarimiz uchun rollari gidravlikalik bo'lgan, Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan Tenha motobloklarimizni yangi partiyalari yetib kelgan va motobloklarimiz uchun komplekt holatida, e'tibor beringlar, универсальный agatlarimizdan ham olib kelib qo'ydik. Bunday универсальный agatlarimiz va undan tashqari универсальный pluglarimizni, e'tibor berishlaringiz mumkin, ham plug sifatida, ham agatlarni olish uchun joyiga oladigan vazifasida ham ishlatishlaringiz mumkin. E'tibor bering, mana shu turdagi универсальный pluglarimiz va agat oladiganlarimiz ham bizni do'konlarimizdan eng arzon narxlarda sotib olishlaringiz mumkin. Mana shu videolarga bitta bitta like tugmasini bosib, obuna tugmasini bosib keladigan akalarimiz uchun motoblok xarid qilib olganingizga mana shu turdagi instrumentlardan birini tekinga yutib olish imkoniyatingiz bor. Mana shu benzopilarni o'zi ham 700 ming, 750 minggacha sotiladi, lekin biz sizga buni tekinga berib yuboramiz, akalar. E'tibor berishlaringiz mumkin, bizni do'konlarimizda faqatgina 17 ot kuchli emas, boshqa turdagi 7, 9, 13, 15 har xil turdagi motobloklarimiz bor. Bu motobloklar ichida eng kattasi va eng baquvvati, e'tibor bering, 17 ot kuchli TH motobloklari bo'ladi. Motoblogimizni ma'lumotlarini tanishtirishdan boshlaydigan bo'lsak, motorlari 192 motor, yoqilg'i turi benzinli bo'ladi. Motoblogimiz, ko'rib guvohi bo'lganingizdek, ham kalitga va zavodni orqali yurgizish imkoniyatlari bor. Bu motoblogimizda oldiga LED faralar bilan jihozlangan. Undan tashqari akkumulyatorlari ham kelibli, yaxshi akkumulyatorlardan qo'yilgan. Bu motobloklarimizni boshqa motobloklardan farqi reduktor qismida bo'ladi, akalar. Reduktor qismlari o'ziga teng baravar baquvvat 20 ot kuchli motobloklarda reduktoridan усиленный qildirib olib kelganmiz. Motorlari 192, reduktorlari esa 550 talik katta reduktorlardan qo'ydirib olib kelganmiz. Motoblogimizda rollar uzun variantidan bo'ladi. Boshqarish uchun juda ham qulay. O'ngga, chapga burilish uchun, e'tibor berishlaringiz mumkin, turgan joyida 360 gradusgacha burilish imkoniyati bor. Bu motoblogimizda oldiga ikkita скорость i bor, orqaga bitta скорость bilan jihozlangan bo'ladi va undan tashqari motoblogimiz uchun роторный косилка lar, жатка larni ham ulab ishlatishlaringiz mumkin. E'tibor beringlar, motoblogimizni boshqarish uchun bu tomonda mana сцепление knopkalarimiz va bu tomonda скорость qismi joylashgan bo'ladi. Oldiga ikkita скорость i bor, orqaga bitta скорость i bor. Motoblogimizni o'zini razmerlari 60-70 razmerlarga bemalol tusha oladi, balon orasi va undan tashqari o'zini komplektlarida frezalari, dokumenti, ключ lari va garantiyalarigacha qilib beramiz. Va undan tashqari motoblok uchun komplekt holatida mana shu turdagi agat oladiganlardan ham qo'shib olaman degan akalarimiz uchun bu turdagi agat oladiganlarimizni razmerlarini o'zgartirib, kattaroq, kichikroq qilib ishlatishlaringiz mumkin. Bu universalligini sababi, aytib o'tganimdek, xohlasangiz 10 balonni iziga, xohlasangiz chap balonni iziga, xohlasangiz o'rtaga qo'yib 70 agat oralarini ham bemalol lapkalarni kengaytirib, toraytirib, регулировка qilib agatlarni olib ketishlaringiz mumkin. Va undan tashqari bu joyda lapkalarni ko'tarib tushirish uchun o'zini регулировка larigacha qo'yilgan. Xohlaganlarga mana shunday универсальный agat oladiganlarimiz, xohlaganlar uchun универсальный pluglarimiz. Bu универсальный pluglarimizni, e'tibor beringlar, o'ng tomonga yotkazadigan bo'lsangiz, yerlarni ag'darishda, chap tomonga yotkazadigan bo'lsangiz, o'sha haydab kelgan joyini bemalol orqaga qaytib pluglab ketish vazifasini bajaradi. O'rtaga qo'yib, xohlasangiz balonni izlariga ham olib ishlatishlaringiz mumkin. Bu agatlarni olish uchun juda ham qulay bo'ladi, akalar. Bunda регулировка lari ham juda ham oson qilingan. Lapkalarni ko'tarib tushirish uchun o'zini mana shunday регулировка larigacha qo'yilgan. Aytib o'tganimdek, xohlagan razmeringizga qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda bizni do'konlarimizda bu 17 ot kuchli reduktorlar katta bo'lgan 192 motorli TH motoblogimizni 550 talik va 450 talik reduktorli variantlari bor. Bu motobloklarimizni hozirgi paytda bizni do'konlarimizda eng arzon modellari 8 million 500 mingdan boshlab 9 million so'mgacha variantlari bor. Agarda mana shu videolarga bitta-bitta like tugmasini bosib, obuna tugmasini bosib qo'yadigan bo'lsangiz, motoblogimizni narxi 9 million so'm chiqadi, 8 million 800 ming so'mdan qilib beramiz. Faqatgina bitta-bitta like tugmasini bosib, obuna tugmasini bosib qo'yganingiz uchun. Va undan tashqari do'konimizga kelib motoblok xarid qilib olganingiz uchun do'konimiz ichida joylashtirilgan barabanni aylantirib, shu turdagi instrumentlardan birini ham bonus sifatida tekinga yutib olish imkoniyatingiz bor. Videoni oxirigacha kuzatib boring, barabandagi sovg'alarni ham tanishtirib o'tamiz. Va undan tashqari универсальный плуг so'ragan akalarimiz uchun универсальный плуг larimizni 650 ming so'mdan boshlab akalar 1 million 200 ming so'mgacha mana shu turdagi универсальный плуг larimiz bor. Va undan tashqari agat oladiganlarimiz ham 550 ming so'mdan boshlab 900 ming so'mgacha variantlari bor. Kelib bemalol bulardan ham xarid qilib olishlaringiz mumkin. Motobloklarimizni o'zini komplektlariga freza, dokument, ключ va 1 yildan garantiyalargacha qilib beramiz. Endi akalar, sizlar bilan mana shu turdagi бензопила larni qanday qilib yutib olish haqida batafsil tanishtirib o'tamiz. Biza do'konimizga kelib motobloklardan birini xarid qilib oldingiz va xarid qilib olganingizdan keyin do'konimiz ichida omadli barabanimiz joylashtirilgan. E'tibor berishlaringiz mumkin. Do'konimiz ichiga kirib kelganingizdan keyin mana shu omadli barabanni ko'rib borishlaringiz mumkin. Bu omadli barabanimiz ichida tashqarida ko'rgan бензопила laringiz, шуруповёрт lar, болгарка lar, ключ набор lar, shunga o'xshagan 100 xildan oshiq instrumentlari mavjud. Kelib barabanni aylantirganingizda nimaiki sovg'a tushishidan qat'iy nazar sizga 1 so'm pulsiz motoblokni narxidan tushib beraman va undan tashqari mana shu turdagi instrumentlardan birini tekinga berib yuboraman. Faqatgina videoni qo'llab-quvvatlab, like tugmasini bosib, obuna tugmasini bosib qo'yishni ham unutmanglar. Bizni do'konlarimizga kelib, mana shu turdagi barabanlarni ham aylantirib, tushgan sovg'alaringizni 1 so'm pulsiz tekinga olib ketishlaringiz mumkin. Manzillarimiz Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agro servis do'koni. Video manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha akalar.